Ayollarda qorin sohasini osilib qolish yoki me'yordan ortiq kattalashning asosiy sabablari nimalardan iborat? Odatda menga yuqoridagi savollarni ayollar berishar ekan, qo'shimcha ravishda tushuntirib berishadiki, men maxsus operatsiyalarda o'tishimga qaramasdan qorin soham avvalgi holiga qaytdi. Buning sabablari nima bo'lishi mumkin? Avvalo unutmaslik kerakki, insonning tanasidagi har qanday kasalliklarning ildizi uning ruhiyatiga borib taqaladi. Sizdagi maxsus qandaydir shu boradagi tanangizdagi kasalliklarni ildizi ruhiyatingizdagi ma'lum bir yetarlicha asosli bo'lgan bloklar yoki gumonlarga borib taqaladi. Ular o'zgarmasa, tanadagi holatning o'zgarishi ancha qiyinlashishi mumkin bo'ladi. Qorin sohasining me'yordan ortiq chiqishi esa ayollarda tashqariga bo'lgan munosabatlarni vaqtida yashamaganligi, hislarning berkitilganligi, o'ziga nisbatan ishonchning pastligida, qo'rquvlarning oshiqcha ekanligida, yokida ayollik strategiya nisbatan me'yordan ortiq majburiyatlarni olish natijasida yetilib kelishi mumkin. Agar siz bu borada sizni qiynayotgan muammolar, kasalliklar, o'zingizga bo'lgan ishonch, qo'rquvlar, farzand tarbiyasi, er-xotin munosabatlari va eng asosiysi o'zingizni, ayolligingizni, ayollik strategiyasi his qilgan holatda sog'lom somatikaga ega bo'lishni istasangiz, men sizga 3 tomonlama transformatsiya jism, qalb, ong, ya'ni dietasiz tozamiz kursini tavsiya qilaman. Bu kursda siz faqatgina ozish bo'yicha ishlamaysiz. Iltimos, mavzular ro'yxati bilan tanishib chiqing, bizga murojaat qiling. Aynan siz izlagan kurs shu bo'ladi.